O'zbekiston musulmonlari idorasining ma'lum qilishicha, kelayotgan juma, ya'ni 28 noyabr kuni O'zbekistondagi barcha masjidlarda yomg'ir so'rab istisqo namozi o'qiladi. Guvohi bo'layotganimizdek, bir necha kunlardan buyon poytaxt Toshkent va viloyatlarda ham chang g'uborli ob-havo saqlanib qolmoqda va ayni vaziyatni yaxshilash uchun qator ishlar amalga oshirilmoqda. Joriy yilda kuz fasli yomg'irsiz o'tayotgani, kelgusi kunlarda ham yog'ingarchilik kutilmayotgani, yomg'ir esa rizqu ro'z, mo'l-ko'lchilik omili ekani e'tiboridan O'zbekiston musulmonlari idorasi raisi muftiy Shayx Nuriddin Xoliqnazar hazratlari tashabbusi bilan 2025-yil 28 noyabr kuni juma namozidan keyin yurtimizdagi barcha masjidlarda Alloh taolodan tavba tazarruh, istig'for ila yomg'ir so'rab, jamoat bilan ikki rakat istisqo namozi o'qiladi, deya xabar berdi idora. Shuningdek, viloyatlar, tuman, shaharlar markaziy masjidlari va ziyoratgohlarida jonliqlar so'yilib, yordamga muhtoj oilalar, yetim yesirlar, beva bechoralar, miskinlar, boquvchisini yo'qotgan keksalarga tarqatiladi.